Assalomu alaykum, chorvalarning obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana sizlarga, xudo xolasa, ikkinchi qorinda tuqqan sigirimiz. 12 litr suti bor, xudo xolasa. 12 litr suti bor. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, xudo xolasa. Bugungi sanamiz 1 avgust. Hafta kuniga shanba. Mana доставка larni O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. 20 million so'm sigirimiz. Bebola. 20 million so'm, доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Mana shunaqa bolada yetaklab yurib jiyanlarimiz, xudo xolasa. Keyin uyga olib kelib sutni sog'ganingizda 10 ta, 12 ta sut berib tursa, xudo xolasa. Kun davomida 10 ta, 12 ta suti bor. Bitta soqqanda emas. Mana 97 kodi bilan 715 7008. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, xudo xolasa. Kanal o'zimizniki. Bloger ham o'zimiz, xudo xolasa. Mana соска lari. To'rtta соска si ishlashiga va yeb ichishiga, tani joni sog'ligiga, sigirni xullas hamma narsasiga javob beramiz. 20 million so'm bitta qochma g'o'najini narxida, o'rtoqlar. Bir dona qochma g'o'najini narxida. Yetaylik, ukajon. Mana yurish turishlari. Mana. Mana osti jonivorni, mana. Mana shunaqa bolada, xudo xolasa, yetaklab yurib, mana. Mana jonivor. Sigir yomon bo'lsa, shunaqa yuradimi? Yemasa, ichmasa, xaltalar shunaqa chiqadimi, o'rtoqlar? To'rtta yilini soppa sog'. Hech qanaqa muammo yo'q, xudo xolasa. Mana tani joni sog'. 97 kodi bilan 715 7008, 20 million so'm, доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Yetaylik, jiyan. Yana qaytaramiz, 20 million so'm. Доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Mana 97 kodi bilan 715 7008. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xolasa. Mana chotlariga sig'mayapti degan joylari mana shu bo'ladi. Mana. Yetaylik, jiyan, yoqqa qara. Bu yoqqa qarab yetaylik, yur. Mana jonivor. 1 million so'm pul berasizlar, заклад. Qolganini sigir uyga borgandan keyin sog'ib, tekshirib, соска larni ko'rib, yeb ichishlarini ko'rib, keyin qolgan pulni beraverasizlar. Boshqa muammo yo'q, o'rtoqlar, mana. Mana tani joni sog', xudo xolasa. Garantilari bilan. Mana. Bitta ro'zg'or bop sigirda, o'rtoqlar. Bitta ro'zg'or bop. Yangi ro'zg'orlarga, xudo xolasa, zo'r. 20 million so'mga bitta qochim g'o'najini ham beryapti, to'g'risi. A bu sigir sut beryapti, o'rtoqlar. Mana. Xudo xolasa. Yana qaytaramiz, 97 kodi bilan 715 7008. Tishini ochib ko'rsatib olaylik, uyidan. Och. Ana yoshi katta, yo'q yo'q deydigan akalarimizga mana tishi. Mana. Mana, ikkinchi qoringa tuqqan. Mana. Tan joyinglar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Xudo xolasa, keyingi videoda ko'rishguncha.